Fursat borida. Mehr ko'zda derlar, tushsin ko'zga ko'z. Toshlarni eritar axir shirin so'z. Qondosh jondoshlardan burib ketmay yuz, qadriga yetaylik qadrdonlarni. Ne foyda topamiz ko'ksimiz kerib, sochimiz qorasi boryapti erib. Cho'g'larga yiqilsa qo'limiz berib, qadriga yetaylik qadrdonlarni. Borimiz yotgamas ularga sochib, oyda bir boraylik eshigin qoqib, oqibat ketmasin arazlab qochib, qadriga yetaylik qadrdonlarni. Birga sayr qilib ko'ngil bog'ida, hamdardli bo'laylik hayot chog'ida, bir kun yonmay turib firoq dog'ida, qadriga yetaylik qadrdonlarni. Yo'qlashga boraylik qaymoqlar olib, suhbatlar quraylik yonida qolib, ne foyda topamiz qovoqni solib, qadriga yetaylik qadrdonlarni. O'zga ko'z.